Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari va mana bunday 2025 da bayroq qo'zi ishqibozlari. Akalar, xudo xolasa, mana bugun biz Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'ida o'zimizni xonadondamiz. Xudo xolasa, o'zimiz xonadonga mana yaxshi qo'zi qo'chqor sovliqlar yetib kelgan. Kimga qanaqasini kerak bo'lsa, bemalol chiqaverasizlar. Telefon nomerini ekranda qoldirib ketamiz. Hop, akalar, bu yerda soni 20 bosh. Hop, bugun 2025-yil 27 aprel, haftaning yakshanba kuni, hammangizga xayrli bo'lsin deyapmiz. Video syomkalarimizni boshladik, akalar. Xudo xolasa, mana akalar, haqiqiy zo'rlardan kelgan. 2025 da ham bo'yi uzun uzun variantlaridan, haqiqiy uzorlaridan kelgan. Akalar. Mana shunaqalardan boqaman ko'kalarimizni hozir tavsiya qilamiz. Hop. Bu yerda bir nechta ekan endi? Asos bunaqasi qo'chqor. Bitta ikkita savdo chiqib qolishi mumkin. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol chiqaverasizlar. Hammasi yaxshi variantlardan. Dorlaridan kelgan. Kimga qanaqasi kerak bo'lsa, bemalol chiqaverasizlar.